Farg'ona tumanining So'lim Vodil qishlog'i o'ziga xos tabiati bilan Markaziy Osiyoda anchayin mashhur. Dorbozlar va polvonlar yurti bo'lgan mazkur zaminda sportchi yoshlar ham talaygina topiladi. Ulardan biri tumanning Obod mahallasida yashovchi 22 yoshli Muzarov Rahimovdir. Ko'rib turganingizdek, hozirda imkoniyati cheklangan qahramonimiz bundan 12 yil avval sportning kurash turiga kirib kelib, o'tgan vaqt davomida yuqori natijalarga erishgan. 2017-yilning 15-dekabr sanasida bo'lgan baxtsiz voqea esa uni ana shu sanadan 4 kun o'tib bo'ladigan jahon chempionatidan mahrum qilgandi. 2017-yili 19-dekabrda Kazan shahrida jahon chempionati bo'lib o'tishli kerak edi. Biz unga juda ham qattiq tayyorgarlik qilayotgan jarayonda 15-dekabr kuni travma olib jahon chempionatiga bora olmay qoldim. Muzarovning mashg'ulotda olgan jiddiy jarohati uni jismoniy imkoniyatini cheklab qo'ygandi. Biroq o'zidagi iroda va ishonch, hayotga bo'lgan muhabbat uni yana sevimli mashg'uloti bo'lgan sport tomoni yetakladi. Dastlab jarohatimni og'irligi sababli hattoki qo'llarimni ishlatishga ham kuchim bo'lmagan. Mana Xudoga shukr, hozir qo'llarim ishlayapti. 2 yil davomida uyimdagilar, o'sha ota-onam o'zlari taom yedirib, o'zlari ichirib, nimaki xizmat bo'lsa o'zlari qilishdi. Xudoga shukr, hozir mana kuchga to'lib, trenajyorlarda ham o'zim ishlayapman, hamma narsani o'zim qilyapman. Muhimi odam o'ziga bo'lgan ishonchi va harakati birinchi o'rinda turadi. O'z harakati va tirishqoqligi bilan jismoniy holatini ancha yaxshilab, para yengil atletika bilan shug'ullanishni boshlagan qahramonimiz qisqa vaqt ichida yaxshi natijalarga erishdi. Hattoki u 2023-yilning fevral oyida bo'lib o'tadigan jahon chempionatiga yo'llanmani ham qo'lga kiritdi. Ammo ushbu nufuzli musobaqada yaxshi natijalarga erishish uchun Muzarov kuchli tayyorgarlik qilishi zarur edi. Biroq unda sport anjomlari yetishmovchiligi borligi eng asosiy muammoga aylangandi. Hozirda xalqaro musobaqaga tayyorgarlik jarayonida menda sport anjomlarida bir ikkita qiyinchiliklar bo'layotganida mahallamizdagi yoshlar yetakchisiga murojaat qildim. Ular kelib meni o'rganishdi, menda imkoniyatlarni ko'rib chiqishdi va menga shu sport anjomlarimni olishligimga saxovat va ko'mak jamg'armasidan 12 million so'm pul mablag'ini ajratishdi. Berilgan mablag'ga mana sport anjomlarini oldim. Albatta shu yaratilgan imkoniyatlarga biz ham xohlasa musobaqalarda yuqori bir marralarga erishib yurtimiz bayrog'ini cho'qqilarga olib chiqishni niyat qilganmiz. Albatta biz ham qahramonimizga oldinda turgan jahon chempionatida omad va zafarlar tilagan holda hududda yana qancha Muzarov Rahimov singari yoshlar borligi bilan qiziqdik va mahallada to'liq xatlov jarayonlarini o'tkazgan Obod mahallasi yoshlar yetakchisiga yuzlandik. Bugungi kunda Obod mahalla fuqarolar yig'inida 526 xonadonda 2337 nafar fuqarolarimiz istiqomat qiladi. Ulardan 613 nafarni yoshlar tashkil etadi. Mahallada faoliyatni boshlash davomida mahallada o'rganilgan xatlov natijalarida yoshlarning muammolarini va takliflarini o'rganib chiqdim. Va o'rganib chiqishlar natijasi esa 45 nafar yoshni yoshlar daftariga tavsiya etdim. Yoshlar daftariga tavsiya etilgan yoshlarning 14 nafari kelajak kasblar loyihasi doirasida 6 oylik o'quv xarajatlari qoplab berilmoqda. Bundan tashqari 8 nafar yoshlarimizga 10 yillik ijara asosida 15 sotliqdan yerlar ajratib berildi. Oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan 6 nafar yoshlarimiz esa to'lov kontrakt summalari ta'lim muassasalariga o'tkazib berildi. Bir nafar yoshimiz hozir yuqorida guvoh bo'ldilaring, Rahim Muzarovjon esa O'zbekistonda davolanish xarajatlari qoplab berildi yoshlar jamg'armasi orqali. Hozirda yoshlarning muammolari va takliflarini o'rganishlari davom etmoqda. Bugun 220 mingdan ziyod aholisi bo'lgan Farg'ona tumanida yoshlarning ijtimoiy faolligini oshirish, iqtidori, iste'dodi va tashabbuslarini rag'batlantirish hamda hayotda o'z o'rnini topishlarga ko'maklashish maqsadida tumandagi 76 ta mahallaning har birida to'liq xatlov jarayonlari amalga oshirilib, 52568 nafar yigit-qizlar bilan yoshlar yetakchilari birma-bir suhbat o'tkazdi. Joriy yilning noyabr-dekabr oylarida mana shu yetakchilarimiz ishtirokida xonadondan-xonadon yurib xatlov o'tkazildi. O'tkazilgan xatlovlarda 52 mingdan ziyod yoshlarimiz xatlovga aniqlandi. Joriy yil davomida, ya'ni yanvar-noyabr oylari davomida yoshlar daftari jamg'armasi hisobidan 880 nafardan ziyod yoshlarimizga 2 milliard 364 million so'mlik amaliy yordamlar ko'rsatildi. Bundan misol tariqasida aytadigan bo'lsak, 702 nafar yoshlarimizga 1 milliard 773 million so'mlik
o'quv kontrakt pullari to'lab berildi. Undan tashqari 51 nafar yoshlarimizga 47 million so'mlik bir martalik moddiy yordamlar berildi. 10 nafar yoshlarga 17 million so'mdan ziyod miqdorda haydovchilik guvohnomalarini olish uchun to'lovlar to'lab berildi. Bu kabi misollarni ko'plab keltirishimiz mumkin. Shuningdek, erishilgan yutuqlarimiz bilan ham bemalol faxrlanib aytishimiz mumkin. O'tkazilgan 5 tashabbus olimpiadalari doirasida bir necha yo'nalishlar va sportning bir necha turlari bo'yicha viloyat hamda respublika darajasidagi faxrli o'rinlarni qo'lga kiritganmiz. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, sportning voleybol turi bo'yicha 16-21 toifasida tumanimizning Mashal mahalla fuqarolar yig'ini jamoasi yoshlari respublikada faol ishtirok etib, g'olib sifatida mutlaq tengsiz g'olib sifatida e'tirof etildi. Streetbol musobaqasi bo'yicha undan tashqari yana boshqa sport turlari bo'yicha ham respublikada eng oliy o'rinlarni egallashdi. Dar haqiqat bugun Farg'ona tumanidagi salkam 53 mingga yaqin yoshlarning o'z mahallalarida bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etilishi, milliy xalq o'yinlari va sport turlarini sekin-astalik bilan ommalashishi, 5 muhim tashabbus loyihalari, yoshlar festivallari va boshqa madaniy-ma'rifiy tadbirlarda munosib o'rinlarni band etishida tumandagi 76 nafar yoshlar yetakchilaridan har birining alohida o'rni bor ekanligi avval qayd etilmagan yuksak natijalardan yaxshi ma'lum. Albatta, barcha imkoniyatlar eshigi ochilgan yangi O'zbekistonda yoshlar yetakchilari o'z tengdoshlariga ko'makchi bo'lar ekan, tez orada o'ziga bek buyuk davlatning yigit qizlariga butun dunyo havas ko'zi bilan boqadi. Muhammad Siddiq Usmonov, Rafshan Nabijonov, Hudud informatsion dasturi uchun maxsus Farg'onadan.